Sizlarga yangi ajoyib UZ FIFA kanalini tavsiya etaman. Siz bu kanalda millionlar o'yini bo'lgan futbolga oid barcha yangiliklardan, jahon futbol yulduzlari to'g'risida qiziqarli ma'lumotlardan xabardor bo'lishingiz mumkin. Kanalga o'tish linkasi video ostida. Xato yoki baxtsiz tasodif tufayli turli sohalarda paydo bo'lgan topilmalar, g'oyalar va kashfiyotlar bir yoki ikki emas. Bunday hollar juda ko'p kuzatilgan. Yozuvchi ayol Charlotte Jones tasodifiy kashfiyotlar bilan qiziqib qoladi va hatto ishga tushib ketgan xatolar kitobini ham nashr etadi. Kristofer Kolumb tomonidan Amerika qit'asining kashf etilishi juda tasodifan sodir bo'lgan. Aslida Kolumb Hindistonga yaqin yo'l izlab safarga chiqqan edi. Selofan muvaffaqiyatsiz tajribalar va oshxona stolidagi dasturxon uchun suyuqlik o'tkazmaydigan qoplamani yaratish maqsadida urinishlar natijasida kashf etilgan. Sun'iy totlantiruvchilar, ya'ni bugungi kunda qand o'rnini bosuvchilar aslida tibbiy tadqiqotlarning qo'shimcha mahsuloti va faqatgina olimlar qo'lini yuvishni unutib qo'yganligi sababli kashf etilgan. Yopishqoq qog'ozchalar, eslatma sifatida ish joyida stol yuzasiga yopishtirib qo'yiladigan qog'ozchalar yelimning mustahkamligini oshirish bo'yicha muvaffaqiyatsiz tajriba tufayli paydo bo'lgan. Rengin nurlari yoki X-ray vakuum quvuridan katod nurlari o'ta olish yoki olmasligini tushunish maqsadida tajriba o'tkazgan paytda kashf etilgan. Super yelim qurol nishonga olgichlar uchun shaffof plastik izlash paytida topilgan. Kerakli plastik baribir topilmagan, ammo kashf etilgan yelim yaralarni darhol yopish fazilatiga ega bo'lgani uchun ko'plab hayotlarni qutqarib qolgan. Ichida mayizli buluchkani mashhur novvoy Ivan Filipov o'z pishirig'ini ichidan topilgan suvarak uchun hokim oldida o'zini oqlashga uringan paytida ixtiro qilingan. Coca-Cola tetiklantiruvchi xususiyatlarga ega bo'lgan Janubiy Amerikaning kola o'simligi barglaridan va Afrikaning kola yong'og'idan olinadigan ekstrakt dori moddasini yaratishga urinishlar paytida paydo bo'lgan. Savdoning birinchi yili bu ichimlik juda katta muvaffaqiyatga ega bo'la olmadi. Hatto uni ishlab chiqarishga sarflangan xarajatlar ham qoplanmay qoldi. Ammo hozir Coca-Cola dunyoning 200 dan ortiq mamlakatlarda ishlab chiqariladi va sevib ichiladi. 1904-yilda oziq-ovqat ko'rgazmasida muzqaymoq sotuvchisi bilan vafli ishlab chiqaruvchisi yonma-yon turib qolgan edi. Birinchisining ishlari juda yaxshi, ikkinchisiniki esa uncha yaxshi emas edi. Biroz vaqtdan so'ng muzqaymoq sotuvchisida qog'ozli qopchalar tugab qoldi. Shunda vafli ishlab chiqaruvchisi unga likopcha sifatida vaflilardan foydalanishni taklif etdi. Bu yangilik xaridorlarga juda ma'qul kelib qoldi va savdo muzqaymoqchi bilan vaflichining quvonchiga yanada chaqqonroq suratda ketdi. Vaflichining ismi hamli edi. U darhol o'z kashfiyoti vafli shoxchasini patentlash uchun shoshilib qoldi va vafli shoxchasini ishlab chiqarishga ixtisoslashgan dunyodagi birinchi fabrikani ochgan edi. 19. asr o'rtasida neft sanoatidagi ko'plab ishchilar neft nasoslarining quvurlari ichida to'planib qolayotgan mumli modda, parafin ustidan shikoyat qilganliklari kuzatilgan. Bu zararli va keraksiz modda tadqiqotchi Chesbro tomonidan yaqinroq o'rganilganda neft relesi yaralarni va kesib olingan joylarni a'lo darajada davolash imkoni bor ekanligi aniqlangan. Keyinchalik bu jele vazelin deb nomlangan. Bu so'z nemischa va yunoncha so'zlardan hosil bo'lgan. Baxt yo'q edi, lekin baxtsizlik yordam berdi turkumidagi ushbu ro'yxatni cheksiz davom ettirish mumkin va shunda ham u baribir to'lmaydi. Balki har bir kishi o'z lampochkasini kashf etish uchun Thomas Edison kabi mingdan ortiq urinishlar qilish imkoniyatiga ega bo'lmas, lekin o'z mehnatingizni natijasini qanday deb nomlashingiz va undan qanday foydalanishingiz faqat o'zingizga bog'liq. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.